Assalomu alaykum hammaga do'stlar. Bugungi videorolikimizda Buldro saytida bo'ladi. Buldro saytidan 5 million so'mga balansimizni to'ldirib oldik. Agar sizlar ham mendagi to'ldirmoqchi bo'lsanglar, tepadagi 5 million ustiga bosasizlar, bu yerda bo'ladi to'ldirish bo'limiga o'tvoradi va bu yerdan bank kartadan, Visa, Uzcard, Humo, Payme, Steamdan to'ldirsanglar bo'ladi bolalar. Sizlarga 20% promo kod aytaman bolalar. Save 20 promo kodi bolalar. Eng omadli promo kodlardan bittasi. Va bolalar Seviye promo kodi bolalar. Bu ham eng omadli promo kodlardan bittasi bolalar. Va eng yangi kelgan promo kodlarimdan bittasi bolalar. Sizlar uchun отдельный yaratdim. Seviye promo kodi bu bolalar eng omadli promo kodlardan bittasi bu ham. 3 ta promo kod eng zo'r promo kod bolalar. Bularni ishlatib ko'rib, keyin kommentariyaga yozib qoldiringlar bolalar albatta. Yani unda biz 138 ming so'mlik Tayno kesidan boshlaymiz. Visok risk 5 talik katta davay bolalar. Qanday nima beradi? Afsuski yedirdi. Yana bitta endi propust. O men bu chala boshida tushudimi? Qotib qoluvdi. 431 ming so'm emasmi bu? Nahvoy bunaqa kes bo'lmaydi-yu. Tak bo'lib bonusni olamiz. Обязательно 500 ming so'm to'ldirganimiz uchun bolalar ko'ryapsiz. 500 ming so'm bonus ham oldi. Sizlar ham Seviye promodan yoki Seviye promo kodidan to'ldirsanglar, sizlarga ham bonus beradi. Endi bu katta risk qilib ko'rmaymizmi bolalar, nima deysizlar? Visok risk Dragon Lore keysi bolalar bittali ketdi. Hozir Dragon Lore keysidan nima beradi? Albatta qo'ynab pichoq beradi. Nima ham beradi. Va yana bitta ochamiz. Buni aniq yaxshi tushish kerak. Gibanjalab o'zam. Nahvoy. Balansimiz ham ko'p bo'ldi. Tak, bular turaversin. Buni sotib yuboramiz. Va PUBG'dan ochamiz endi bolalar. Efir ochamiz PUBG'dan. Bittali ketdi. Tarbiya tutdi-yu. Jalab mekanda no bizga Bugatti bersa yoki men bulardan no yaxshi. Qani hozir nima? Shu 10 ming so'mga tushib berdi bo'ldi. Bu ishimiz ham qaytyapti. Pulimiz ham qaytyapti. Endi yana bitta ochamiz. 1700 beradi. Visok risk qilib turibdi bolalar. 18 ming. Yana bitta ochamiz bolalar. Qani. Talab. Yedirish kerak o'ylayman. 73 ming so'mga tushib bersa tak вообще. Здесь 40 ming so'mlik. Bitta пропуск. Voy, 0.77 ko'rabsa bo'ldi. Eng omadli promo kod Seviyening yangi kelgan promo kodimiz. Men bu promo kodni yangi yaratdim bolalar, sizlar uchun faqat. Oxirida ko'rdinglar 11 million so'm, 5 million so'mdan 11 million so'mga aylandi. 11 million so'm, 11 million KSK'ga olamiz 11 million so'mga. 5 million so'm boshda o'zimizni foydamizni chiqarib olamiz bolalar, 5 millionni. Daragiy.
men bu o'ta foydali. Qaysi bittasini olsam ekan? Mana bu persatchani olamiz. Ketdi bolalar. Endi yana bizda yana 5 millionni chiqarib qo'y. 3 millionni chiqarib qo'yaylik bolalar. Nimaga endi agar o'zimni kechira olmaymanmi? Nimaga deganda CV promokod eng omadli promokoddan tushib beryapti. Lekin biz bu yoqda sliv ko'rganmiz. Qilyapmiz-da, agar ochsam hozir. Yo'q. 4 millionlik ko'raylik-chi pichoqlarni. Persatga pichoq. Persatga pichoq. Normalniy pichoq kerak. Ko'k pichoq ham bo'laveradi, atak. Mana shu pichoqni chiqaramiz. Yaxshi bolalar. Chiqarib oldik mana bolalar 3,5 million, 5 million, 8,5 millionlik skin chiqarib oldik va bizda 2 million 700 balans hali bor bolalar. Eng omadli promokod bolalar mana bolalar, Severniy promokodi bolalar. Bu ko'rabsiz bolalar вообще berib yuboradi va Sev 20 promokodi ham eng omadli promokodlardan bittasi bolalar. Sizlarga tavsiyam Severniy yoki Sev 20 promokodi. Sever ham yaxshi promokod. U ozgina shans pasayganda ular ko'p odam ishlatib yuborgandan. Qani endi yana ochamiz. 10 ming yuzi bor hozirda. 10 ming yuziga nima ochamiz bolalar? Zapretni keys ochamiz. Ketdi bolalar zapret. Yana bitta ochamiz bolalar. Bu nima berdi hozir? O'z bitta nima tushdi? Mashina. 15 million mashina tushdi. Ko'rabsiz, bu eng omadli promokod bolalar. Severniy, Sev20, Sev promokodlari. Описаниеda qoldiraman bolalar, Buldrop sayti va promokodlarni. Tak. Endi tezlikka. Voy jalab, yana 5 millionlik summa pulimiz bor. Tak, bunga nima qilamiz? 4 millionga zapretni keys ochamiz, naxo. Qani bolalar. Ketdi bolalar. Nima beradi? Normalniy ber. Keramikmi? Satrek. Din naxoy devordi boru. Qani endi Lamborghini ochamiz bolalar. Izogris ketdi. Qancha kam ekan? 1 million 300 ni ham chiqarib qo'yaveramiz bolalar, nima deysizlar? Bonusda hech nima yo'q. Tak, mana bularni qoldiramiz. Tak, mana bularni ham qoldiraylik. Buni ham qoldiramiz. Ketdi, qo'yamiz, sotib 1,5 million so'm pulimiz bor hozir bolalar. Tak, bunga PUBG'dan ochamiz. Bu yerda bo'lib Buldrop saytidan PUBG'da UC, Standoffga Gold, tezkiga skin, Free Fire'ga almas, Rustga ham skin, Genshin, Roblox ham bor bolalar. Hamma o'yin valyutalarini chiqarib olsangizlar bo'ladi Severniy promokodi bilan. Endi bu yerdan 400 ga yana Efron keysidan ochamiz. Qani bolalar, nima beradi hozir bizga? 49 mashinani berib yuborsa ya. Yo'q. Tak, endi izumrud ochamiz. Bittalik propust ketdi. Nima bermadi endi? Sapyor 1600
67 olamiz. Endi bunga ham skin chiqazamiz bo'ldi albatta. Bezikka 713 millionlik skin. Bir yozish kerak edi. Так, AWP chiqazamizmi? Nima deysizlar? Da, AWP chiqazamiz. Normalniy. Ko'ryapsizlar bolalar, 5 million so'm pulga biz 9,5 почти 10 millionlik hisob qildik bolalar. Ko'ryapsizlar, eng omadli promo kodlarni Severniy promo kod va Sev20 promo kodi. Bu Sev20 promo kodi ham omadli. Ishlatib ko'rib, kommentariyada yozib qoldiramiz bolalar. Ishlatib ko'rganlar bo'lsa agar. Hammaga xayr, video tugadi bolalar.